Bugungi pandemiya davridan holni sifatli dori-darmon va boshqa tibbiy vositalar bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Toshkent viloyat boshqarmasi hamda uning hududiy bo'limlari tomonidan dorixonalarda narxlarning barqarorligini ta'minlash borasida o'tkazilayotgan tushuntirish targ'ibot tadbirlari muntazam tashkil etilyapti. Tezkor tadbirlar orqali noqonuniy dori savdosi bilan bog'liq xatti-harakatlar ham fosh etib borilmoqda. Dori vositalarining belgilangan tartib va qat'iy nazoratda respublika hududiga kirib kelishi ta'minlanmoqda. Shunday bo'lsa-da, noqonuniy faoliyat olib borayotganlar ham afsuski ko'p uchrab turibdi. Toshkent viloyatida iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent viloyati boshqarmasi Chirchiq shahar bo'limi xodimlari tomonidan bu kabi holatlarning tub mohiyatini aniqlash choralari ko'rilmoqda. Ukrainada ishlab chiqarilgan qonni suyultiruvchi Flinox dori vositalarining 8 qutisini 16 million so'mga sotayotgan fuqarolar ashyoviy dalillar bilan ushlandi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida bular dorixona sotuvchisi ekanligi aniqlandi. Departamentning Chirchiq shahar bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro COVID-19 infeksiyasiga qarshi mo'ljallangan Flinox dori vositasini 8 qutisini 16 million so'mga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. O'tkazilgan tezkor surishtiruv harakatlari davomida fuqaro ushbu Flinox dori vositalarini Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida faoliyat ko'rsatuvchi dorixonada provizor lavozimida ishlovchi fuqarodan xarid qilganligi, o'zi esa har bir ustiga 50 ming so'm ustama qo'yib 200 ming so'mdan sotayotganida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tezkor surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Dori vositalari va tibbiy buyumlarni chekana realizatsiya qilish faqat dorixonalar va dorixonalarning filiallari orqali amalga oshiriladi. Ulardan tashqarida oldi-berdi amalga oshirilganida mazkur huquqbuzarlikni sodir etishdagi qurollar va ashyolar musodara qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda, ya'ni hozirda 11 million 115 ming so'mdan 22 million 300 ming so'mgacha jarima solishga sabab bo'ladi. Albatta, pandemiya sharoitida aholining dorixonalarga murojaati ko'paydi. Zero shifokor ro'yxati asosida zarur dorilarni xarid qilib, zudlik bilan tuzalish choralarini ko'rish, salomatlikni muhofaza qilish, mustahkamlash bugun har qachongidan dolzarb. Chirchiq shahrida 100 ga yaqin dorixonalar bo'lib, ularning ayrimlaridagi holat bilan tanishdik. Zamenitchilar ham bor, o'zi dorilar ham bor. Mana kerakligini hammasini oldim. Bitta aptekada qidirmadim. Boshqa bor. COVID-19 pandemiyasiga qarshi birgalikdagi kurash uni tezroq bartaraf etishga ko'maklashadi.